Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. E'tiboringizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Maqom va milliy estrada yo'nalishida ijod qiluvchi xonanda. Yulduz Turdiyeva shaxsiy hayoti, oilasi va biografiyasi haqida qiziqarli ma'lumotlar taqdim etamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, maqom va milliy estrada yo'nalishi bo'yicha ijod qiluvchi xonanda. Yulduz Turdiyeva 1985-yil 10-avgust sanasida Buxoro viloyatida dunyoga kelgan. 2008-yil O'zbekiston Davlat Konservatoriyasini tamomlab, xonanda 2007-yil turmushga chiqqan. Hozirgi kunda ularning 3 nafar farzandi bor. Ular 2 o'g'il va 1 nafar qiz hisoblanadi. O'g'illari Mihroj va Siroj. Qizi esa Mehribonu. U 2024-yilning 12-yanvar sanasida Yulduz Turdiyeva 3-chi bor onalik baxtiga sazovor bo'lib, u xonadonida qiz farzandni dunyoga keltirdi. Farzand tarbiyasi bilan o'zi shug'ullanadi. Yulduz Turdiyeva 2010-yili Nihol mukofoti sovrindorini qo'lga kiritgan. Xonandaning ilk musiqa albomlari 2011-yili sotuvga chiqqan. Bundan tashqari 2004-yili Yalta shahrida yoshlar festivalida eng yaxshi ovoz sohibi mukofoti. Keyin esa 2009-yil Ozarbayjonda o'tkazilgan Mo'g'on festivalida birinchi mukofotini qo'lga kiritgan. So'ngra O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mukofoti bilan taqdirlandi. U ko'proq Zahiriddin Muhammad Bobur, Abdulla Oripov, Iqbol Mirzo va Muhammad Yusuflarning ijodidan foydalangan. Xonandaning eng yaqin do'stlari bu oilasi, ota-onasi, aka-ukasi, opa-singlisi. Bular hayotda haqiqiy do'stlarim deya ta'kidlab o'tgan. Biz bilan qoling va kanalimizni kuzatishda davom eting. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.